Viloyatliklar Toshkentning ikkilamchi bozoridan uy sotib olishiga ruxsat berilmaydi. To'g'ri, endi istalgan narxda yangi uy olganlar propiskali bo'lishadi, lekin bu uylar baribir qimmat. Xalq nima kutgandi? Toshkent shahridagi ikkilamchi bozorlardan uy-joy sotib olganlarga propiska berilishi to'g'risidagi bandni ko'pchilik kutganida, lekin bu bo'lmadi. To'g'ri, o'sha limit olib tashlandi-ku, lekin agar o'sha yangi qurilgan uy-joylarning narxiga qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston aholisining daromadlariga nisbatan juda ham katta narxlar qo'yilgan. Bu ancha-muncha o'sha oddiy ishchilarning, oddiy xizmatchilarning qo'lidan ham kelavermaydi. Ayrim farazlarga ko'ra esa yangi qurilgan qimmat uylarni aholiga o'tkazish uchun ham propiska cheklovi ishga solinayotgan bo'lishi mumkin. Taklif etilgan loyihada arzonroq ikkilamchi bozordan uy olgan fuqarolarga ham poytaxt propiskasi berish bor edi. Biroq mana u endi rad etilibdi. Propiskaning xalq va davlat uchun foydasi bormi? Men yomon tarafini ko'ryapman. Birinchisi, integratsiyalashishni to'xtatadi, ichki integratsiyasini O'zbekiston aholisini, o'zaro O'zbekiston ichida. Ikkinchisi, ijtimoiy notenglik hosil bo'lgan va o'sha ijtimoiy notenglik yana davom etadi. Xabarlarga ko'ra, endi viloyatlarda ham nazorat kuchayishi mumkin. Endi nima bo'ladi? Masalan, bir odamni o'zi tug'ilib o'sgan joyi viloyatda bo'lsa, lekin Toshkentda vaqtinchalik, Toshkentda doimiy propiskasi bor. U agar uyga borib, uyda 5 kundan ortiq turadigan bo'lsa, u ma'muriy javobgarlikka tortiladi va agar o'sha vaqtinchalik propiskani olmasa, u shtraf to'lashga to'g'ri keladi. Propiska asli krepostnoylar va xalq dushmanlariga qarshi o'ylab topilgan cheklov. Rivojlangan davlatlar aholisini shaharlashtirib, ancha iqtisodiyotini tiklab olgan va iqtisodiyotga ta'sir qilgan. Apartheid yaratuvchi qonunni Shavkat Mirziyoyev yo'qotar degan umidlar esa endi so'nishi mumkin.